Rossiya jinoyat olamining eng qorong'u davriga sayohat. Silvestr. Qattiq qo'l, sovuqqon yurak va millionlab dushmanlar. Bombalar suiqastlari ortida kim haqiqiy rahbar? Haqiqiy voqelikmi yoki sahnalashtirilgan o'lim? Bizning video sizni o'sha jinoyat dunyosining sirlariga olib kiradi. Xarizmachilar salom, qarshingizda Kamina Jasur Farunzayev. Har doimgidek videoni qiziqarli savol bilan boshlaymiz. Siz uchun eng zo'r kriminal serial qaysi biri? Variantlar: 1. Qashqarlar makoni, 2. Brigada, 3. Shaytanat, 4. Shelbiylar oilasi. Qaysi biri siz uchun legenda hisoblanadi? Bugun biz siz bilan Rossiyaning eng mashhur jinoyatchilaridan biri bo'lgan Sergey Timofeyev, ya'ni Silvestr haqidagi sirli voqealar haqida gaplashamiz. Uning hayoti 90-yillarning qorong'u, ammo juda shov-shuvli sahnalardan iborat. Brigada serialidagi Sasha Beli qahramonining asosiy prototipi bo'lgan. Bu shaxs oddiy qishloq bolaligidan tortib jinoiy imperiyani qurishgacha bo'lgan yo'lni bosib o'tgan. Uni faqat jinoiy olamda, balki shou-biznes, siyosat va moliya sohasida ham katta ta'sir o'tkazgan. Ammo uning hayoti ko'plab sirlar va ziddiyatlarga to'la. Bugungi video aynan shu haqida, lekin meni tushunishga harakat qiling. Videoga like bosib, xarizmatikka obuna bo'lib kuzating. Chunki mehnat aynan shu uchun qilinmoqda. Agar YouTube'ni siz ham tez rivojlantirishni istasangiz, bizda maxsus darsliklar bor. Marhamat yozib, skidka narxlarda sotib olishingiz mumkin. Sport o'yinlariga qiziqadiganlar esa kommentariyada silka bor. Xarizmatik promokodi bilan kirib ro'yxatdan o'tsangiz 3 million so'm bonus beradi. Afsonaviy Brigada seriali rejissyori Aleksandr Sidorov intervyularda shuni tan olgan edi. Ekranda ko'rsatilgan qahramonlar aniq bir prototipga ega emas. Film muallifi umumlashtirilgan obrazlar yaratishni maqsad qilgan. Maxsus xizmatlar hamda jinoyatchi doiralari vakillari bilan maslahatlashgan. Shunga qaramay ko'pchilikning fikricha, bosh qahramon Sasha Beli uchun asosiy prototip 90-yillarning cho'qintirgan otasi, ya'ni Arixovskiy guruhining yetakchisi Sergey Ivanovich Timofeyev, ya'ni laqabi Silvestr bo'lgan. Timofeyev 1955-yil 18-iyulda Novgorod viloyatidagi Klin degan kichik qishloqda tug'ilgan. Maktab yoshidayoq u kolxozda traktorchi bo'lib ishlagan, sport bilan shug'ullangan, giriya va turnik mashqlariga qiziqqan. 1973-yilda Timofeyev armiyaga chaqirilib, xizmatni Moskva shahridagi elita Kreml poligida o'tagan. Armiyadan so'ng u butunlay Moskvaga ko'chib o'tgan va Orexov va Borisova tumanidagi yotoqxonada yashay boshlagan. Aynan shu yerda u jiddiy ravishda qo'l jangi, rukopashniy bo'y bilan shug'ullangan va tez orada Glamastroying uy-joy kommunal xo'jaligi boshqarmasidan instruktor bo'lib ish boshlagan. Timofeyev, ya'ni Silvestr karate mashg'ulotlarini o'tkazgan joyning manzili hali ham saqlanib qolgan. Moskva, Shipilevskiy ko'chasi 37-uy. Ko'p o'tmay u uylandi va oila boqish uchun bir vaqtning o'zida slesar bo'lib ishladi hamda xususiy taksistlik bilan shug'ullandi. Ammo bu daromad uning katta orzulariga yetarli emasdi. 80-yillarning o'rtalariga kelib u mahalliy jinoyatkorlar bilan aloqa o'rnatadi. Arixovskiy yigitlar o'sha paytda nepershchik, firibgar qimorbozlarni qo'riqlash uchun baquvvat yosh yigitlarni izlayotgan edi. Timofeyev va qo'l jangi yoki boshqa sport bilan shug'ullangan bir necha yigitlar pul topish maqsadida bu taklifga rozi bo'lishadi. Keyinchalik u o'z guruhiga o'sha davrda mashhur bo'lgan ko'plab noqonuniy soha vakillarini ham jalb qiladi. Avtomobil o'g'rilari, nepershchiklar, qimorbozlar, firibgarlar va boshqalar. Timofeyevning jinoiy guruhi juda tez orada Moskvadagi jinoyatchilar orasida obro' va shuhrat qozonadi. Oradan ko'p o'tmay u ilk marta Retrovka 38 tergov izolyatoriga tushadi. Ayblov esa Ozarbayjon diasporasi vakillari bilan sodir bo'lgan ommaviy mushtlashuvni uyushtirish edi. Bu voqea Moskvada anchayin mashhur bo'lib ketgan. Gap shundaki, bir ozarbayjonlik nepershchik o'yinda yutqazgan va pulni to'lashdan bosh tortadi. Silvestrning yigitlari uning boshiga urishadi, lekin u bu ishga chidamadi va yordam chaqirdi. Yoniga o'zining yigitlarini olib keldi. Ular yetib kelgach darhol brigadir Timofeyevni izlay boshlashdi. Timofeyev o'sha paytda yashirinib qolishga ulgurgan, biroq Moskvich mashinasini yo'qotgan. Ozarbayjonliklar uni butkul sindirib tashlashgan. Tez orada Timofeyev militsiya tomonidan qo'lga olinadi. Unga nisbatan jinoyat ishi ochilishi kerak edi. Tepadan shunday buyruq bo'lgan. Ammo tergov dalillariga tayangan holda uni qo'yib yuborishga majbur bo'lishadi. Timofeyev jinoiy yo'lga endi kirib kelgan paytlarda uning laqabi traktorchi bo'lgan. Bir tomondan bu laqab unchalik yoqimli emasdi. U bolalikdagi kolxozdagi kasbini eslatib turadi. Ammo ikkinchi tomondan bu laqab Timofeyevning harakatini to'liq ifodalardi. U dushmanlariga qarshi aynan traktor kabi borardi, hech nimadan to'xtamasdi. Ammo keyinchalik unga hamma tanigan laqab beriladi, ya'ni Silvestr. Bu laqabga u o'zi sababchi bo'lgan.
U Silvestr Stallone ishtirok etgan jangari filmlarni juda yaxshi ko'rgan, hattoki o'zini u film qahramonlariga o'xshatishga harakat qilgan. 1988-yilda Gorbachev chiqargan kooperatsiya to'g'risidagi qonun fuqarolarga biznes bilan shug'ullanishga ruxsat beradi. Bu jinoyat olami uchun, xususan Timofeyevning brigadasi uchun haqiqiy oltin davri bo'ladi. Endi ular asosiy daromadni reketchilikdan olishni boshlashadi. 80-yillarning oxiriga kelib Silvestr brigadasi chechen jinoiy guruhlari bilan jiddiy to'qnashuvlarga kirishadi. Ayniqsa Moskvaning janubiy port hududi uchun kurashlar keskinlashadi. Aytilishicha, Silvestr nafaqat katta pul uchun, balki milliy g'oya uchun ham kurashgan. Shu sababli hatto ba'zi huquq-tartibot organlari ham unga nisbatan hurmat bilan qarashgan. O'sha yillarda, ya'ni 80-yillarning ikkinchi yarmida Moskvaning g'arbiy qismida yana bir yirik guruh, Solntsevskaya OPG shakllanadi. Uning yetakchilari Sergey Mikhailov, Viktor Averin va uning ukasi Aleksandr Averin edi. Ular tarkibiga albatta brigadir maqomida Sergey Timofeyev ham qo'shiladi. Aynan shu davrda yirik bizneslar ham jinoyatchilarning e'tiboriga tushadi. Silvestr ilk bor katta yurishni amalga oshiradi. U Georgiy Lerner ochgan birinchi kooperativ bank, Partnyor bankka bosim qiladi. Ammo bu holat Lerner uchun unchalik yomon tugamaydi. Aksincha, bu tanishuv keyinchalik foydali hamkorlikka aylanadi. Georgiy Lerner Moskvadagi davlat universitetini bitiruvchisi edi. Keyinchalik Arixovskiy jinoiy guruhining bosh buxgalteriga aylanadi. 80-yillarning oxirida esa jinoyatchilarning nigohi boshqa bir soha, shou biznesga tushadi. O'sha paytda konsertdan konsertga yuradigan san'atkorlarni har kim siqardi. Oddiy viloyat banditlardan tortib og'ir jinoiy guruhlargacha. Hatto mishmishlarga qaraganda Silvestr o'sha yillarda mashhur qo'shiqchi Vladimir Kuzmindan pul talab qilgan. Kuzmin o'sha vaqtda Alla Pugachova bilan munosabatda edi. Silvestr va Pugachova o'rtasidagi mojaro shu bilan tugamaydi. Oradan yillar o'tib Pugachova Moskvadagi eski tashlandiq teatr forum binosi o'rniga o'zining qo'shiq teatrini ochmoqchi bo'ladi. Moskva meri bunga ruxsat beradi, lekin Silvestr qarshi chiqadi. U aniq aytadi: "Bu shaharda mening roziligimsiz hech qaysi teatr ochilmaydi ham, yopilmaydi ham." Shunday qilib u o'zining shahar madaniy hayotining soya ostidagi xo'jayini sifatida ko'rsatadi. 1989-yilda Timofeyev, Sergey Mikhailov, ya'ni Mixas va Viktor Averin hibsga olinadi. Ular fond kooperativiga bosim o'tkazib, pul undirishda ayblanishadi. 1991-yilning iyulida qolgan Solntsevskaya guruh yetakchilari ozodlikka chiqadi. Silvestr esa yana 6 oy qamoqda qoladi. Aynan shu oralig'da Mixas barcha guruhlarni, jumladan Timofeyevnikini ham birlashtirib yagona tuzilma Solntsevskaya nomi ostida birlashtiradi. U reja qilgan edi. Silvestr qamoqdan chiqqach yana bu guruhga bosh bo'ladi xolos. Ammo Silvestr boshqa qaror qabul qiladi. U oddiy brigadir bo'lishdan bosh tortadi va Solntsevskliklar tuzilmasiga o'xshash turli brigadalarni bitta yetakchi ostida birlashtiradigan o'zining mustaqil imperiyasini qurishga kirishadi. Aynan shu guruh, ya'ni Timofeyev asos solgan jinoiy tuzilma keyinchalik tarixga Arixovskiy OPG nomi bilan kiradi. Silvestrning imiji ham alohida e'tiborga loyiq. Dastlab u ham boshqa banditlar kabi odatiy kriminal modaga amal qilgan, sportivga, charm kurtka. Ammo guruh eng yuqoriga ko'tarilgach, Silvestr o'ziga va butun jamoasiga qat'iy talab qo'yadi. Endi faqat qimmatbaho kostyumlar kiyilardi, obro'li ko'rinish uchun. Endi u nafaqat Moskvada, balki butun sobiq ittifoq hududida ham mashhur bo'lib ketadi. Hatto ayrim norasmiy ma'lumotlarga ko'ra, unga vorov zakoniy bo'lish taklif ham berilgan, lekin Silvestr bu taklifni rad etgan. Sababi noma'lum, lekin u o'z yo'lim bor degancha bu yo'lga qadam qo'ymadi. Siz Brigada serialini ko'rgan bo'lsangiz, shunaqa voqealarni eslashingiz mumkin. Bu real hayotdagi prototip aynan Silvestr bo'lgan deyshadi. 1994-yilda Timofeyev Olga Jlobinskaya ismli ayol bilan rasmiy nikohdan o'tadi. Bu tanishuvni Georgiy Lerner tashkil qilgan. Biroq bu to'y oddiy ko'zbo'yamachilik edi. Silvestrning asl maqsadi Isroil fuqaroligini olish bo'lgan. Olga esa Moskva savdo bankini boshqargan. Bu bank esa to'laligicha Silvestrga tegishli edi va ko'plab jinoyatchi guruhlarga xizmat qilgan. Tashqaridan esa bu bank ancha toza biznesdek ko'rinardi. 1992-yilga kelib, Timofeyevni davlat xavfsizlik organlari o'z tomoniga og'diradi. Aslida esa Silvestr huquq-tartibot organlari bilan aloqa qilishdan cho'chimagan. U 80-yillardan buyon militsiyaga himoya evaziga tartibni saqlashni taklif qilib kelgan. Ya'ni o'z odamlariga tegilmasi Janubiy Moskvada tinchlikni kafolatlagan. 1993-yilda esa u Kavkazlik kriminal avtoritet, laqabi Globus bo'lgan odam bilan to'qnash keladi. Ikkalasi ham bitta maqsad yo'lida kurashayotgan edi. Arlenko tungi klubini qo'lga kiritish. Silvestr odatdagidek masalani klassik usulda hal qilish ko'rinadi. Konkurentni yo'q qilish uchun u professional killer Aleksandr Salonnikni ishga soladi.
Qizig'i shundaki, Silvestrning jinoiy uslubi, ya'ni tasodifiy qurbonlardan cho'chimagan holda ish bitirishi uni mashhur qilgan. Ayniqsa Ropis laqabli vor v zakoni, Andrey Isayevga qarshi suiqasd urishlari butun jinoyatchilar olamida dahshatli signal bo'lgan. Silvestr o'z qasosini hech kimdan yashirmasdi. Yuqorida aytganimdek, u mashhur avtoritet Ropis laqabli Andrey Isayevni o'ldirmoqchi bo'ladi. Uning uyining oldiga bomba o'rnatilgan mashina olib kelishadi. Isayev uydan chiqqanda mashina portlatiladi. Mo'jiza bilan Ropis omon qoladi, lekin uning tan soqchisi halok bo'ladi. Eng og'ir holat esa portlash vaqtida 2 nafar oddiy maktab o'quvchisi ham halok bo'lgan edi. Silvestrning odamlari boshqa guruhlarga ham tinchlik bermasdi. Izmaylovskiy guruhining rahbarlariga qarshi suiqasd paytida oddiy kafedagi ofitsiant ayol halok bo'ladi. Kurskiya guruhining boshlig'ini o'ldirish vaqtida esa 3 nafar tasodifiy odam o'ladi. Orekhovskiylar, ya'ni Silvestrning jamoasi hech qachon vor v zakoni dunyosining qonunlariga bo'ysunmagan. Ular ochiqchasiga Sovet ittifoqi tugadi. Endi bizning zamon keldi deyishardi. Silvestr hatto o'z odamlariga nisbatan ham shafqatsiz edi. Hatto eng kichik xatolik ham o'lim jazosi bilan tugardi. Odatda bunday jazoni o'rmonzor maydonida barcha oldida ijro etardi. Xuddi sud kabi avval gunohkorning aybini o'qirdi, keyin esa shaxsan o'zi uni jazolardi. 1994-yil katta to'qnashuvlar yili bo'ldi. Mashhur oligarx Boris Berezovskiyga tegishli Avtovaz kompaniyasi Silvestrning bankiga katta pul o'tkazadi. Lekin pulni qaytarish oson bo'lmaydi. Bank to'lovlarni ataylab kechiktiradi. Natijada Berezovskiyga suiqasd uyushtiriladi. Uning mashinasiga bomba qo'yishdi. Portlash vaqtida haydovchisi vafot etadi. Boris esa og'ir jarohat bilan omon qoladi. Bu hodisa butun Rossiyada shov-shuv bo'lib ketadi. Hatto mamlakat prezidenti ilk bor ochiqchasiga Rossiyada jinoyat to'lqini nazoratdan chiqdi deb chiqish qiladi. Va nihoyat 1994-yil 13-sentyabr kuni Silvestrning o'zi nishonga olinadi. Uning Mercedes-Benz mashinasi portlatiladi. Rasmiy surishtiruvlarga ko'ra, bomba masofadan turib mobil telefondan foydalangan holda portlatilgan. Eng ajablanarlisi shuki, har doim 19 nafar qo'riqchi bilan yuradigan Silvestr o'sha kuni mashinada yolg'iz bo'lgan. Kimdir uni yolg'iz qolishga majbur qilgan. Bu esa oxirgi yo'l bo'lgan. Shundan so'ng darhol bir versiya paydo bo'ladi. Go'yoki Silvestrni o'zining odamlari portlatgan. Biroq boshqacha o'ylovchilar ham bor. Ularning fikricha, bu shunchaki sahnalashtirilgan o'lim. Silvestr oddiygina plastik operatsiya qildirgan va hozir boshqa ism-familiya bilan chet elda yashayapti. Hozirga qadar bu portlashni aynan kim uyushtirgani noma'lum. Sababi taxminlar juda ko'p va ular bir-biriga ziddir. Ammo bu holatni tushunish qiyin emas. Chunki Silvestr juda qisqa hayotida nafaqat ulkan boylik, balki juda ko'p dushmanlarni ham orttirgan edi. Sizlar bilan Xarizmatik kanali bo'ldi. Videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun rahmat. Agar shu yergacha ko'rib turgan bo'lsangiz, har doimgidek gapim yoki video qiziqarli bo'ldi yoki meni mehnatimni qadrlagansiz. Demak, siz ham hurmat qilishimga arziysiz. Sizni tanib olishim uchun kommentariyaga legenda so'zini yozib qoldiring. Har doimgidek kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing va keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling.